Misol uchun Manchester Cityda o'zbekistonlik yoki norvegiyalik futbolchilar o'ynashmoqda va ular ingliz jamoasi bilan birgalikda AQShda bo'lib o'tadigan klublar o'rtasidagi jahon chempionatida ishtirok etishadi. Tasavvur qilyapsanmi? Ronaldo, Cristiano Ronaldo yoki Messi ular hammasi fantastik futbolchilar. Aytgancha Messi Inter Miami bilan ochilish o'yinida ishtirok etadi. Ha, yo'q, bo'ldi, men boraman. Bo'ldi, boraman. Va Ronaldo ham klublar o'rtasidagi jahon chempionatida ishtirok etishi mumkin. Hozircha muzokaralar yo'q. To'xta, Ronaldo ham ishtirok etishi mumkinmi? Albatta, Cristiano Ronaldo ham ishtirok etishi mumkin. Ayni paytda muzokaralar ketmoqda. Agar bu videoni jahon chempionati uchun Ronaldoni ijaraga olmoqchi bo'lgan klublar ko'rayotgan bo'lsa, kim biladi, bo'lishi mumkin. Dahshat. Agar o'xshasa, ajoyib. Voy, bu shunchaki dahshat. Yana bitta savol. Inter Miami Real Madridga qarshi o'ynashi mumkinmi? Balki ha, albatta bo'lishi mumkin. Yomon bo'ladi lekin. Nima uchun Barselona jahon chempionatida ishtirok etmayapti? Sababi biz bir davlatdan faqatgina ikkita klublarni qabul qilishimiz mumkin. Va o'sha ikkita klublar reytingdagi eng yuqorilari bo'lishi kerak. Va so'nggi 4 yillikda Barselona kuchli ikkitalikda emas edi. Ispaniyada top ikkitalikda faqat Atletico Madrid bo'lgan. Demak, Atletico Madrid Barselonadan yaxshi bo'lganmi? Ha, so'nggi 4 yillikda shunday, lekin bu yil tabiiyki Barselona topda, lekin so'nggi 4 yillikni olsak Atletico Madrid. Dahshat. Shu sababli keyingi 4 yillikda Barselona kurashishi kerak. Lamin Yamal haqida nima deysan? Fantastik o'yinchi. U juda va juda fantastik futbolchi. Buning ustiga u juda ham yosh, bolakay. Lekin u ko'rsatayotgan o'yin shunchaki aql bovar qilmas darajada. 17 yoshda. 17 yosh. Va u o'zidan kattalarga qarshi o'ynamoqda. Ha. Va bilasam, uning shunday xususiyati bor. Bu xususiyat haqiqiy chempionlarda bo'ladi. U shundayki, qiyin narsalarni ham osonlikcha amalga oshiradi. U qilayotgan ishlarni ko'rsang, bu oson deysan, lekin o'zing harakat qilib ko'rsang, bu qanday qilib? Hayron qolasan. U qilayotgan ishlar biz o'ylaganchalik oson emas. U ajoyib. U jahon chempionatida ishtirok etish kerak edi. Ha, men shu uchun ham nimaga Barselona jahon chempionatida ishtirok etmayapti deb so'radim. Ha, shunday. Mayli, bitta savol berim. Messi yoki Ronaldo? Senda boshqacharoq ham savol bormi yoki faqat shumi? Yo'q. Shunchaki javob ber. Ularning ikkalasi ham ajoyib futbolchilar. Ikkisi ham ajoyib. Okey, aql bovar qilmas darajadagi futbolchilar. Agar sen portugaliyalik bo'lsang, demak Ronaldo, argentinalik bo'lsang, albatta Messi. Agar sen futbolning yoki sokerning qanday aytilishidan qat'iy nazar muxlisi bo'ladigan bo'lsang, ikkalasi ham sen uchun bir xil. Bilasanmi, men bir marta bo'lsa ham ular ikkalasini bir jamoada ko'rishni istardim. Tasavvur qil, ular ikkalasi ham bir jamoada. Agar bu amalga oshsa, haqiqiy special bo'lmasmidi? Sen uchun eng zo'r futbolchi kim? Men uchunmi? Ha, Messi yoki Ronaldo, balki Maradona. Yo'q, sen Maradona uchun juda ham yoshsan. Yo'q, men uni bilaman. Yo'q, bilasanmi? Ha, o'yinlarini ko'raman. Lekin men uchun eng zo'r Ronaldo. Fikrimcha, Cristiano Ronaldo futbol maydonida o'ynagan tarixdagi eng zo'ri.